Endi bizga bu qoplik semenlar kerak emas. O'zbekistondagi qolip ishlab chiqaradigan bir tashkilotlar bilan bemalol raqobatlasha olamiz. Anaqa joylar, qiziq joylar olib qo'ysiz qo'yib ketasiz. Oraga. Bu xudo xolasa tayyor bo'lib qoldi. Tosh yoki bir daraxtlarda tomiri, cho'p, shunga o'xshagan xashak narsalar bo'lishi mumkin. 086 formamizda 24 tadan g'isht chiqadi. Bizda bizdan ketguncha egasi ketguncha emas. Ularni paddoni tashlab yuborgan, qiyshayib ketavergan. $13,500 ga to'g'ri kelgan, ular $9,000 ga olib qo'ydirgan. Qanaqadir turdagi stanok bo'yicha zakaz bo'lsa, olamiz. Gazab bor, yana bor, laka bor, muammosi yo'q. Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Men ismim Shukurjon, Ideal Plant korxonasida boshqaruvchi lavozimida ishlayman. Xudo xolasa bu zavodlarimizni Namangan viloyati Chortoq tumaniga ustanovka qilyapmiz. Xudo xolasa bu zavodimiz avtomatlashtirilgan holatda ustanovka qilinyapti. Bir kunda 500 ta mahsulot chiqarishga mo'ljallangan bu avtomat liniyamizda. Endi xudo xohlasa-ki, buni birma-bir bo'lib tushuntirib bersangiz, ya'ni tushuncha yana ham oson bo'ladi. Biz uchun ham, klient uchun ham. Xo'p. Mana nima aka? Endi bilamiz nimaligini, podrobniy. Bu endi sement silos deyiladi. Bu o'sha misol uchun ko'pchilik ishlaydi zavodlarda raspnoy, rushnoy liniyalarda raspnoy ishlaydi, Muhammadjon. Raspnoy deganda bu qoplik mana oddiy o bonus 550 sement turibdi, qopda shu qopdagi sement olib kelishadi. Buni narxi qimmatroq bo'ladi sementda. Agar avtomat liniyaga mana bu silosni qo'yishadigan bo'lsa, bu silosimiz 50 tonna mahsulot oladi o'zini ichiga. 50 tonna sementda narxida tafovuti bor. Raspnoy deymiz, qoplik deymiz. Misol uchun zavodda qopda narxi 1,5 ming so'mga to'g'ri kelib qoladi-da. Qopda o'zini narxi. Endi o'sha 50 kilo sement ustiga 1,5 ming so'mga narx mindiriladi. Agar bu silosni qo'shib sotib olishadigan bo'lsa, bu 50 tonna mahsulot ichini o'ziga oladi. Raspnoy keladi, sementda tan narxi arzon keladi. Yillar davomiga, oylar davomiga va qopda hisobida sement silos o'zining narxini o'rtacha hisobda zavod to'liq holatda ishlaydigan bo'lsa, mana sement silosni o'ziga narxini 5 oy 6 oyga qoplaydi. Sement arzonligini narxiga. Hozir bu polni tayyor bo'lgan holat, to'g'rimi? Bu xudo xolasa tayyor bo'lib qoldi. Bugun polni puskanalatga ishlarimizni tugatamiz. Xudo xolasa ertadan inshaalloh mahsulot chiqarishni boshlaymiz. Endi bu mahsulot chiqargan jarayonlarni, ish jarayonlarini hammasini podrobniy qo'yib boramiz. Endi videolar inshaalloh xudo xolasa. Bo'lmasam aka buni bitta-bitta ko'rsatib bersangiz. Bilishim bo'yicha aka bu yerda qum solinadi, to'g'rimi? Bu transportyonniy lenta deyiladi, Muhammadjon. Transportyonniy lenta bu qo'shimcha elagi shu lentani komplektatsiyasida birga keladi. Bu elak nima uchun kerak bizga? Ba'zi joylarga boramiz, qum olib kelishadi, qumda tosh yoki bir daraxtlarda tomiri, cho'p, shunga o'xshagan xashak narsalar bo'lishi mumkin. O'shani elab qumni tozalab olish uchun qo'yiladi. Ba'zi joylarda qum o'zi daryoning qumi toza keladi, bu elak shart emas. Lekin biz обязательно zavodning komplektatsiyasida shu lenta ikkalasi komplekt bo'ladi, ikkalasini qo'shib beramiz. Bu o'sha har joyda ishlaydi, ba'zi joyda ishlamaydi. Kerak joyga doimiy lekin qo'yiladi. Hamma zavod uchun beriladi. Mana shu lenta bilan birgalikda. Lentalarimiz ham materiallari hammasi yangi materialdan, roliklarigacha o'zimiz zavodda, korxonada tayyorlaymiz. Transportyonniy lentalar yangi lentalar rabochiy qo'yilmaydi, xudo xolasa, hammasini yangi qo'yiladi. Bu yoqqa o'tadigan bo'lsak, mana shinek, mana bu shinegimiz mana shu sement silosdan sement tepaga oladi. Bu hammasi avtomatlashgan qism hisoblanadi. Suvni ham, sementni ham, qumni ham avtomatik mana bu shitni o'zi boshqaradi. Misol uchun, birinchi o'rinda sementni belgilanadi. Bizga misol uchun 200 kilo sement kerak bo'lsa, avtomatik miya shinekni ishga tushiradi, 200 kilo sementni tortib oladi. Shinek o'chadi 200 kilogramda, undan keyin qumni harakatlantiradi transportyonniy lentani. Transportyonniy lenta harakatlanib qumni olgandan keyin o'ziga 200 kiloni avtomatik o'zi o'chadi. Navbat suvga keladi, suv ham avtomatik, tarozida joylashgan. Ko'p joylarda avtomat deydi, ko'pchilik avtomat zavod deydi, suvni rushnoyga olib qo'yishadi-da, Muhammadjon. Motor, sement, qumni avtomatik o'zi dozator fasovka qiladi, tortadi, kerakli kilogramni bemalol xohlagan payt o'zgartirib belgilashlari mumkin, xohlagan razmerda. Yana bu yerda
Yangiliklardan bittasi bu aqlli kotyol qo'yilyapti zavodlarga. Bu aqlli kotyolimiz ko'mir hokasida ishlaydi. Ko'pchilikda savol bo'ladi, bu qanaqangi ko'mir hokalarga ishlaydi? Bu faqat areshka ko'mirlarga ishlaydi. Qirg'izistondagi, Qozog'istonda areshka ko'mirlarga ishlaydi. Bu faqatgina o'zimizda O'zbekistondagi milliy qora ko'mirga ishlamaydi. Bunimizda qulayligi ko'pchilikda muammo bo'ladi. Buni o'zini addenda bitta nima qilib, blok qilib chiqazamiz videosini. Bunga mana bu tarmoqdan kelib turgan suvni mustaqil ulaymiz. Bunga ko'mir solingandan keyin o'zining shit upravleniyasi bor. Bunga odam aralashishi kerak emas. O'zi soatiga 1 tonna 200 litrgacha bo'lgan suvni yetkazib beradi rashtilni bachokka. Rashtilni bachokdan kerakli joyiga olib foydalanaveradi. Bu o'sha meshalkamiz 0.86 formaga mo'ljallangan. Bu yerga 0.43 forma. 0.86 formamizda 24 tadan g'isht chiqadi. 0.43 ligida 12 tadan g'isht chiqadi mahsulot. Standartda 20, 30, 60 razmerga chiqadi. Lekin bu liniyaga ham katta avtomat liniyalarga asosan meshalkani katta qo'yamiz. Sababi ertaga ob'yom kuchayib ketsa, rivojlanish bo'lsa, qolipni ko'targanda meshalka almashmaydi hech qachon. Ko'p joyda forma mana bu 0.43 formamizga mo'ljallab turib meshalkani qo'yib qo'yishadi. Ertaga bu ob'yom ko'tarilib, joy kichkinalik egasi 24 talikka o'tmoqchi bo'lsa, polni sistemani almashtirish kerak bo'ladi, ancha xarajat bo'ladi unga. Shuning uchun biz birdan qo'yganda 0.86 ga qo'yamiz, katta 24 talikka, qolgani bu yog'ini bortini almashtirishadi. Bu o'sha gazoblok uchun qoliplarimiz 0.43 forma deyiladi. Listlari 208 listdan tayyorlangan, profillari ham 2 mmlik. Mana bu zajimlari bor mana Muhammadjon. Bu случайно qo'yilgan, чтобы yurganda mahsulot quyganda deformatsiya bermasligi uchun zajim hisobida qo'yib qo'yilgan. O'zi aslida bu 0.43 formaga zarur emas, lekin strahobka hisobidan biz hammasiga qo'yamiz. Bu o'zi zajim aksariyat 0.86 formalarga qo'yiladi, bo'yni balandligini hisobiga. Lekin biz 0.43 larga ham qo'yamiz. Lekin bu mana bemalol qo'yishi mumkin. Bu yurganda mahsulot bilan o'zini shishganda deformatsiyani oldini olish uchun, mana bu qoliplar o'ynamasligi uchun mustahkamroq qilib qo'yiladi. Xo'p, bular bu liniya. Bu liniyamizga xullas bizga mana shu joyda egalari faqat stashka qilib berishdi. Stashka qilib berishdi. Stashkadan tepasi hamma yo'q, hattoki ichiga qotadigan boltga anker putulkalargacha o'zimiz olib kelib ustanovka qilyapmiz. Kelishilgan holatda bo'ladi. Ba'zi birovlar mana bu relslarning o'rniga mana qarang. Bu relslar mana ankerlab qotirilgan betonga mustahkamligi zo'r o'zi turadi. Bu zavod xohlagan payt xohlagan joyga ko'chirib ketish imkoniyatini beradi. Agar buni beton qilish kerak bo'lsa, shu bo'yli beton qilishadi, ugonlikni o'zini qo'yishadi. Ko'p joyda shu muammo bo'lyaptiki, mana bu beton qilinganda bu ugonlikni o'zi qo'yiladi betonga. Ugonlikni o'zi qo'yilganda bular tashab deformatsiya berib, qoliplarda g'ishtni yorilishini keltirib chiqaryapti. Shuning uchun biz o'zimiz, bular ham metrlik yuradi. Buni xohlagan odam sotib olishi mumkin, xohlagan odam beton bilan qilishi mumkin. Ba'zi joylarda o'zimiz ustamiz beton qilib beramiz deyshadi. Arzonroq chiqadi bizga deb tushuntirishadi. Ular hamma o'zini ehtiyojiga qarab turib kelishiladi. Bu zavodning komplektatsiyasida xohlagancha, misol uchun bu zavodda aniq bir muqim bir komplektatsiyasi yo'q. Bu forma zavodda bir kunda chiqazadigan ob'yomini hisoblab narx beramiz klientlarga Muhammadjon. Relslarimiz ham hammasi 5 ga 3 2 profil qo'yilgan, 2 stenkalik, tagiga ham, tepasiga ham hammasiga. Bu qoliplarimiz zasholka bilan jihozlangan, klient mijoz talabiga qarab 0.86 formalarimizga bo'lut yeka qilinadi. Kattaligini hisobiga liniyada yurganda bular deformatsiya berishi mumkin katta qolipda, bu kichkina qolipda unaqangi sezdirmaydi. Shuning uchun mana bu zajimlarigacha hammasi yangi mana. Hammasi shunaqa holatda tayyorlab qo'yiladi. Bilgan bo'lsalaring, bizdan ketguncha egasi ketguncha emas, bizda birinchi o'rinda sifat, bizda kuni, soati, vaqti, gradusning farqi yo'q. Hozir ham havo gradusi 50-45 bo'layotibdi, lekin bizga farqi yo'q. Biz kelishdikmi, klientga o'z vaqtida sifatiga javob berib yetkazib beramiz. To'g'rimi aka? Xuddi shunday. Muhammadjon, keyin kecha ko'rdingiz, klientlar keldi-ku Andijondan. Andijondan keldi, liniya sotib olishgan andijonliklar, qarochi andijonliklar qilib berishgan ekan, uni kimligini aytish shart emas. Qilib bergan $9,000 ga olgan Muhammadjon liniyani. $8,900 olishgan liniyada uje
Ular qolipini egasiga qaytib olyaptilar, olmayapti. Uje kecha kelib bizga zakaz qilib ketishdi-ku kecha, ko'rdingiz-ku. Asosan bu liniyalarda mana bu forma eng katta vazifa bajaradi mana. Mana bu liniyada yurganda mana bu forma paddon deyiladi bizda. Ularni paddonni tashlab yuborgan, qiyshayib ketavergan. Tagidagi profillarni yubqa qo'ygan. Misol uchun bizning zavodda o'sha bolalar hisoblatganda deyta $13,500 ga to'g'ri kelgan, ular $9,000 ga olib qo'ydirgan. Lekin aylanib kelib o'zimizda yana paddon qoliplarini olib ketishyapti. Chunki kecha keldi real o'zlari bilan gaplashdik. Aka $14,000 ga tushdi bizga baribir $9,000 ga deb olganimiz. Juda ko'p narsani o'zgartirdik. Endi misol uchun siznikini qimmat deb o'ylagandik, boshida tushunmagandik, lekin haqiqatdan puliga yarasha narsa ekan, arziydigan narsa ekan qolipingiz deb kecha kelib bizdan yana 10 ta qolip sotib olishdi. Bizda akalar zakaz qilasiz, kelishamiz, yasab beramiz, olib borib beramiz, o'rnatib beramiz, ishga tushirib beramiz. Qanaqadir muammo bo'lsa, to'g'rilab ham beramiz. Muammo bo'lmagan, lekin qanaqadir baribir bo'ladi. Lekin biz unga javob beramiz har tomonlama. Endi ish jarayonida kamchilik bo'ladi. Bekami ko'z bo'lmaydi hech narsa, ozgina kamchilik bo'ladi. Ishga tushguncha jarayonda qiyinchiliklar bo'ladi. Hammasini podrobni tushuntirib qilinadi, hammasi daskanalni qilib topshirib beriladi. Biz misol uchun garantiya beramiz-ku, Muhammadjon, misol uchun bir 6 oy besplatniy servis qilib beramiz zavodlarga. Как положено. 6 oy. Dvigatel, elektr оборудованиеga 1 oy beramiz. Zavodda ishlashiga, boshqa narsalarga 6 oy garantiya beramiz. Keyin bizda iloji boricha oxirgi pokoleniyada ishlaymiz, hammasini oxirgi modellarda chiqazamiz. Qoliplarimiz mana shu holatda chiqqan qoliplarimizdan 100% ko'nimiz to'q. O'zbekistondagi qolip ishlab chiqazadigan forma, gazobeton mahsulotlarini оборудование ishlab chiqazadigan bir tashkilotlar bilan bemalol raqobatlasha olamiz. Bu avtomat reskamiz, bu ham simlarini tortib xudo xolasa yarmi qopti, tayyorlashyapti. Avtomat reska bo'ladi bu, o'sha oxirgi modeldagisi. Bundan oldingi avloddagilari bor edi, ularning mana vallari 2 talik bo'ladi, bular 4 ta vallik hisoblanadi. Bular hozirgi paytda hamma zavodlarimizga yangi modeldagi avtomat reska beryapmiz. Buni qulayligi, g'isht kesishi, kachestvasi, g'ishtni yormasligi sifatiga 100% garantiya beramiz avtomat reskamizga. Xohlaganlar misol uchun avtomat reskani o'zini ham addenni olishlari mumkin. Juda ko'p joylarda muammolar kelib chiqyapti Muhammadjon. Misol uchun odamlar telefon qiladi, 1,5 ming, 2 ming, 3 ming dollarga gazoblok liniya chiqarsak bo'ladimi, olsak bo'ladi. Men tavsiya qilaman, misol uchun 1,5 ming, 2 ming, 3 ming dollar bilan gazoblok liniya qurmanglar. Sababi o'sha 2 ming, 3 ming dollardan ham yo'qotasizlar. Asosan formadan jalba tushyapti. Hamma joyda o'sha arzon qoliplar bor. Misol uchun bizning qolipimiz $320 turadi, butun holatda, mana shu holatda bir donasi. Shunday sotib olishsa-da, boshqa joyda 2 million 200 ming so'mga ham bor, Muhammadjon. 2 million 200 ming so'mlik qolip bilan $320 qolipda ancha tafovuti bor o'rtasida. Bu qoliplarimizni hammasiga o'zimiz javob beramiz. Mana shoplari hammasi joyida, choklari hammasi. Ko'p joyda olishyapti. Asosan qolipni gazoblok qolipni mana salqinroq o'to'laylikda mana shopi bor. Mana yaqinroqdan mang mana bu choklarini. Mana bu choklar juda katta ochilib ketadi-da. Oqish paydo bo'ladi. Bular ham zamaska qilinadi. Bularda ham ozgina bor, lekin boshqalarga nisbatan ancha idealni qoliplar hammasi. Mana shunaqangi liniyalar, bundan kattalari ham bor. Bu o'rtacha hisobdagi eng kichkina hajmdagi avtomat liniya hisoblanadi, Muhammadjon. Endi buni kattalashtirish, katta obyomi qanaqa bo'ladi deyiladigan bo'lsa, bu liniyani kattalashtirish uchun mana bu qolipni ko'paytirish kerak bo'ladi. 0.86 bor, 24 talik, bu 12 talik. Yana aytib o'tamiz. 0.86 forma qo'yishadi. Misol uchun mana shu qolipdan bir kunda 580 ta mahsulot, 500 ta mahsulot olishadigan bo'lsa, agar 24 talik qolip qilishadigan bo'lsa, shu liniyaga 1000 ta mahsulot olish mumkin. Bu tomon o'zgarmaydi hech qachon. Mikser, dozator boshqalar faqat qolipni o'zgartiriladi. Obyom kattalashsa, bu zavod kattalashib ketaveradi. Bu ko'payganda, misol uchun buni tan narxi oshib boradi. Biz eng minimalni arzon liniyalarimizni $7,000 dan boshlaymiz, Muhammadjon, bilasiz, $7,000 dan $200,000 gacha avtomat liniya qilishimiz mumkin.
obyomiga qarab bir kunda chiqazadigan. Hop, bizda keyin savol, qanchada eng minimal holatda yetkazib beramiz aka? Ular uchun qiziq. Eng minimal holatda. Biz minimal holatda 1 oy olamiz hamma zavodda, 10 kun montaji. Uning uchun joy tayyor bo'lishi kerak. Keyin yana bitta narsani ko'p joyga boramiz Muhammadjon, bizga zavod qurish uchun doimiy suv ta'minoti bo'lishi kerak. Soatiga 1,5 tonna suv bo'lishi kerak liniyada. Elektr. Bu chekkada bitta shit qo'yib berishadi egalar. Bu chekkaga bitta shit qo'yib berishadi. Обязательно stashka qilib berishadi. Endi kelishilgan holatda, yo'q, qanchadir qismini o'zlari qilaman deysa, o'sha qismda o'zlari qilishlari mumkin. Hammasi kelishilgan holatda. Yo'q, misol uchun men senga faqat stashka tok tiqib beraman, kran, boshqa narsalarni ham o'zing olasan deydigan bo'lsa, unga qarab kelishamiz. Bu yerda endi olib beradigan narsa zavod kelganda kran bilan tushirib olishadi. Mana bu narsalar tikka qilgani kran ham kerak bo'ladi. Bular ham shu mijozni o'zini hisobidan bo'ladi, kranlar ham hammasi. Ha, ya'ni uchun bu juda katta narsa. Ko'p joyga boramiz, sen qurib beraman deding-ku, kranni ham chaqir dedi. Yo'q, kranlar o'sha mijozni o'zini hisobidan ketadi. Hamma narsasi biz faqat zavodning ustki qismini ko'tarib beramiz. Hop, ko'rdik. Akalar, buni ko'rdik, rasxotini ko'rdik, sifatini ko'rdik, hamma narsani ko'rdik. Xudo xohlasa, sizlarda ham qanaqadir turdagi stanok bo'yicha zakaz bo'lsa, olamiz. Gazoblok, kenablok, shlakablok, muammosi yo'q. Kelinglar, ko'ringlar, gaplashinglar. Biz xudo xohlasa sifatga javob bergan holatda yetkazib beramiz. To'g'rimi aka? To'ppa-to'g'ri. Hammasi kelishilgan holatda, har qancha ob'yomda, har qayerga. Misol uchun bitta O'zbekiston bas, Esenga bo'yicha ham chiqamiz, xudo xolasa. Tojikistonga xudo xolasa ertadan keyin Tojikistonda bo'lamiz. Podrobno erta zavod ishga tushgan, zavodning mahsuloti chiqib turgan holatda ishlab turgan joyiga boramiz. U yerda ozgina muammo bo'lgan. Muammo ular sostavini yo'qotib qo'ygan. Mahsulot sostavini, mahsulot chiqarib turgan bo'lgan, ishchilar almashgan, mahsulotni sostavini yo'qotib qo'yishgan. Xudo xolasa dushanba kuni, bugun shanba, dushanba kuni borib Tojikistonda bo'lamiz, xudo xolasa. Biz boramiz, yetkazamiz, yasaymiz, o'rnatamiz, ishga tushiramiz и yasalish ro'yxatigacha beramiz. Bunaqasi qayerda bor-ey? To'g'rimi, aka? Chiqarib, podrobno hamma narsa, biz bitta narsani qilganimizdan keyin oxirigacha o'sha zavod ishga tushib ketguncha turamiz, xudo xolasa. Bizga bemalol ishonishlar mumkin. Biz birinchi marta ishlashimiz emas. Yillar davomida sinovdan o'tgan kompaniya. Bemalol aloqaga chiqishlar mumkin.